Assalomu alaykum. Hozirgi kunda Toshkent suv ta'minot MCJ viloyatimizning 10268 ta ulg'urji va byudjet tashkilotlariga ichimlik suvi yetkazib beriladi. Ushbu 10268 ta iste'molchining barchasiga ichimlik suvi, oqova suvlarini uchun hisob-kitoblari suv hisoblagich asboblari orqali amalga oshiriladi. Oxirgi paytda O'zbekiston Respublikamizning barcha sohalarida, shu qatori kommunal sohasida hamda raqamlashtirish, to'lov tizimini tubdan takomillashtirish bo'yicha ko'p sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. 2022 yil 24 may kunidagi O'zbekiston Respublika Prezidentining aholi ichimlik suvi ta'minotining va oqova suv xizmatlarini bilan ta'minlanganligini darajasini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida PQ 257 sonli qaror muvofiq bo'lgan. 2023 yil 1 yanvardan boshlab yuridik shaxslar va yuridik shaxs tashkil etmasdan tadbirkorlik faoliyatini amalga oshiruvchi iste'molchilar tomonidan hududiy suv ta'minoti korxonalariga masofadan ma'lumot uzatuvchi zamonaviy suv hisoblagichlar o'rnatilishi talab etiladi. 2024 yil 1 yanvardan boshlab masofadan ma'lumot uzatuvchi zamonaviy suv hisoblagichlarini o'rnatmagan yuridik shaxs va yuridik shaxs tashkil etmasdan tadbirkorlik faoliyatini amalga oshiruvchi iste'molchilarga ichimlik suv ta'minoti va oqova suv xizmatlari uchun hisobga olish uskunasi bilan ta'minlanmagan iste'molchilar sifatida hisob-kitob amalga oshiriladi. 2004 yil 1 yanvardan boshlab masofadan ma'lumot uzatuvchi aqlli suv hisoblagichlarini o'rnatmagan korxonalar va tashkilotlar ichimlik suvi va oqova suv xizmatlari uchun to'lovlarini ichimlik suv quvuri diametr kesimida, ya'ni korxona tashkilot hududiga kirgan asosiy quvurni 24 soat mobaynida quvvat bo'yicha chiqadigan suv hisob-kitob amalga oshiriladi. Bundan misol tariqasida aytib o'tamizki, hisoblagich orqali bitta taxminan oshxonasi bir oyga 20 yoki 50 yoki 200 metr kub suv sarflasa, taxminiy 400 ming so'mdan 1,5 million so'mgacha hisob-kitob qilinadi. Aqlli hisob-kitob hisoblagichlarini o'rnatmagan korxonalariga taxminiy shu bir oy davomida 2234 kubadan 5721 kubagacha taxminiy 17 million 600 ming so'mdan 45200 ming so'mgacha hisob-kitob amalga oshiriladi. 1 yanvar holatiga ko'ra Toshkent suv ta'minot korxonasi tomonidan 5123 ta, ya'ni ulg'urji va byudjet tashkilotlari masofadan ma'lumot uzatuvchi aqlli suv hisoblagichlar foydalanib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 343 sonli qaroriga asosan 24 yil 1 yanvardan boshlab korxona tashkilotlar ichimlik suvi va oqova xizmatlari uchun to'lovlarini ustama haqqi olib tashlanganligi to'g'risida narxi suviki 7840 so'm, oqova xizmati uchun 2072 so'mga kamaytirildi. Shu sababli ulg'urji va byudjet tashkilotlariga 24 yil 1 yanvardan boshlab Toshkent suv ta'minoti bilan qaytadan yangitdan shartnoma tuzish to'g'risida ogohlantiramiz. Hurmatli iste'molchilar, Toshkent suv ta'minoti MCJ sizdan 24 yil 1 yanvarga qadar masofadan ma'lumot uzatuvchi aqlli suv hisoblagichlarini tegishli tartibda tashkilotingizga o'rnatishingizni majburiy bo'lib hamda ichimlik suvi va oqova suv xizmatlari uchun har oyning 10-chi sanasigacha qadar to'lovlarni amalga oshirib berishingizni so'raymiz. Hurmatli iste'molchilar, agarda sizlarda aqlli hisoblagich o'rnatishda muammolar paydo bo'lsa, Toshkent suv ta'minotining 70-201-14-15 ga murojaat etishingiz mumkin. Prezident qarorining 257-chi qarorida korxona tashkilot tomonidan o'z hisobidan hisoblagichlarni o'rnatish to'g'risida ko'rsatib o'tilgan. Shu sababli
2024 yil 1 yanvar holatiga ulg'urji va byudjet tashkilotlari 100% aqlli hisoblagich masofadan uzatuvchi hisoblagichlar o'rnatilishi shart. E'tibor uchun rahmat.